Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Detqasan. Hammanglar yaxshi kelibsizlar. Bugungi videomiz do'stlar, bugungi videomizda mana Eshmat akaning sarguzashtlarini davom ettiramiz. Do'stlar, hammanglar yaxshi kelibsizlar. Do'stlar, like'dan addushi bosib qo'yamiz va kelinglar shu videoga 1000 like yig'ishga harakat qilamiz va keyingi video tezda chiqishi boshida. O'shuncha albatta like bosib qo'yinglar do'stlar. Hammanglar yaxshi kelibsizlar va qanaqadir fikrlaringiz, qanaqadir takliflaringiz bo'lsa, bemalol videoni kommentariyga yozib qoldirish esingizdan chiqmasin do'stlarim. Kanalda yangi bo'lganlar va obuna bo'lib qo'yinglar. Yonida qo'ng'iroq tugmasi sosial medyaga yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz. Do'stlarim, hammanglarga xush kelibsizlar. Bo'lmasa biz The Long Dark degan o'yinimizdan Eshmat akaning sarguzashtlarini davom ettiramiz. Xo'sh, mana do'stlar, juda esingizda bo'lsa, mana mashetda to'xtagan edi uje Vijvaniyamiz. Mana mashi nima deydi? Angar, mashi endi angar deymiz, chunki magazin yoni angar bo'lsa, ombor bo'lsa, mana bu yo magazin bo'lsa, bu yo ambar. Shu ombor degani xullas shu mana shu omborda biz o'zimizga baza qo'ygan edik. Mana har xil, misol uchun mana mamlo kirib qarasak, har xil go'shtli, uq mamlo 9% bo'lib qopti. Sira opoqsin uje ularga bo'lib qoladi bunda. Yomon bo'lib qotgan ekan. Vol chatini dotdi. 1 kilo 1 kilo edi bu tak sira dotdi. Pishirib qo'ysak, mana yomon qolmasak, to'xtaylar, hammasini olib qo'yamiz, biz pishirib ko'ramiz. Xullas mana shu omborni biz o'zimizga anaqa qilib qo'ygan edik, baza qilib qo'ygan edik. Tak, hozir bo'lmasa-chi, men bu anaqani go'shtni pishirib ko'ramiz, yesa bo'larmikan, ko'ramiz keyin. Hozir birinchi yoqishki narsalarimiz bormi-da, bor ekan. Faqat nima deydi, mana bu zapravka qolishimiz kerak, mana mana bu kerak bizga. Tak, bo'ldi. Endi nima qilamiz? Kim yoqamiz? Tez yoqiladi o'shanda. Keyin mablag'larni olib qo'yamiz. Sirrazi mana qo'yamiz. Bo'ldi. Chaqamiz, bitta suv ichoramiz. Tak, bo'ldi, suv ichdi. Ana endi dabay to'pliva qilamiz, mablag'ni qo'shamiz. Bo'ldi, 3,5 soat yetsa kerak. Tak, bular 1 soatda pishadi. Bittada 1 soat o'tkazib yoramiz sirasi. Bo'ldi. 5 minutdan qoldimi? Tak, hozir go'shtni pishirib ko'ramiz. Mamki, uje esingizda bo'lsa, bo'rlarni o'ldirgan edi, uje bo'rlarni go'shtini mana bu yerga soqib qo'ygan edim. Hozir ko'ryapsizlar, uje aynib qotgan ekan opoqsin, apshi. Tezand ekan opoqsin bular. Mana shu ko'ryapsizlar, uje 7%. Mana qaranglar, uje rangini o'zgarishini. Yeb bo'larmikan ekan hozir pishirgandan ekan. Hozir ko'ramiz, agar rangi o'zgarmasa, misol uchun buni pishirganimizdan keyin rangi o'zgarmasa, rang g'alati bo'lib turib topoqsin. За, ну, заплес не вали, волчати на приготовлено е. Похсан, есе болар ми кена. Ани еб корам за, да, ух. Нормали болдам? Нормали. Ани ми не еб корам за. Так, болда, так, кенгилар не апшам койлу. Нормали хоз, че, наджа, йома мог комадам, бази, алакаса. Bo'ldi, normal detak. Yana 1 soat o'tib so'ramiz, tez-tez. Tez-tez pishiramiz. 8 min, 7 min ekan da. Ammo yana ozicha tashab qo'yamiz. Bo'ldi, 2 soat yana cho'zir qo'ydim. Tak, yana nimalarimiz bor edi bizani? Tak, bitta-bitta ko'rib chiqirib, sarpal esimdan chiqib ketgandi. Bu yerda drevesinalar bor ekan. Tak, bu yerda nimalar? Bu yerda xuddi yoqilg'ilar, polni. Bu yer bo'mbo'sh. Tak, bu yerda nima? Bu yerda kiyimlarimiz turgan ekan. Bu yerda hech narsa yo'q. Bo'mbo'sh bular. Tak, bular hammasi mana bo'mbo'sh. Tak, bu yerda ham ramti bor ekan, madurlar. Bu yerda mayda-chuyda narsalar. Keyin bu yerda tosh ana. Ana ugl bor-ku, zo'rlatgan kartamiz ana. Tak, bo'ldi. Hop, go'shimiz tayyor bo'pti, olamiz. Tak, gotovit qilamiz. Keyingi partiyani tashlaymiz. Hop, suvlarimiz qatta endi suvlarimiz mamti bo'lish kerak, mana mamti ekan suvlarimiz. 1 litr olamiz. Shunda 1 litr suvimiz bor. Tak, endi mamlan qo'yib qo'yamiz. 56% bo'lib qoldi uje. Tak, chanqadi yana choramiz suv. Bo'ldi. Tak, bula mamut 8 min tayyor bo'lar ekanda. Tak, sal vaqt o'tkazinglar. Bo'ldi, mana endi
nəqəs yorsa yəm bələdə apasın. Qram əkən ləyə ürünəcə kilo yəməz bu. Abə indi məmini beyim bələ, vaxtı utqızıb, tiz-tiz pişirdir orsayı bələdə. Tək, bu öldü, bu təyər bu öldü. Abə yarım saat qaldı, indi yarım saatdə misal üçün su təyləq qoysayı bələdə misal üçün. 500-500 qramdan su təyləq qoysayı bələdə. Sırrəzə. Olu, qədə yoxdur, iki də su təyləq qoyamızı. Qoşlarımızdan yaxı qoyamızı, bu öldü. O pişik bana 3 kiloyu bana kəmə-kəmə əmin oq qoyuramız, yoğuramız. 3 kilo qoşumuz bardı, xoğazı sərp bəl üç aynıb qotkən qoşlu. Yəni, yesə bolədi ki, kurdili o zili, ona məzəsi qoç qomadı. Bunu yoğuramız sırası. Xoğab, indi nə məqləmizi, xoğazır bizi dostlu. Pəçti, nəmə deyidə xoğaz, qoçaya çıxıqlı de. Pəçti dostlu, ucə bu ınaqamızdan aylanıb boldi pəçti dostlu, ınaqcaq. Xəməsini aylanməkən bostuya, mənə azıb kartıda qorstama mənə dostum. Mənə qorostu, mənə polni əşdə aylandı, mənə Mahmuddamız bizə xoğazı, mənə Mahmudlə bordu, biyagə bordu, mənə ortalan aylandı, mənə Mahmud üyə bordu, Mahmud qormamızdı, fəqət mənə əşdə tərəblə yəbələ. Yəndə dostum, mənə Mahmud tərəbləni qormaqca, mənə Mahmud tərəblə də übün mədur bağmıqən. Xoğazır misal üçün Mahmuddan çıxıb, toğırmaşı yəxməli ilə üstdən yürəmizdi. Uşan üçün xoğazı bizə özümüzə polni. İki küllü o qatda zəfəsini qoğalamızı ki, yol yotlanamızı. Tək, suğumuz təyər mə? Suğumuzu 7 minit qopdu. Tək, bu oldu. Abuddan ki, bizə bu məsələ həmə qoş oluramızı. Təkə, məmdən su olamızı, tək, nəpitkən olamızı. İki də nəpitkə. Təkə, yenə 1 litr su olamızı. Təkə, iki də çay olamızı, bu oldu. Hop, yenə nəməmizi bor. Aptechka kerak bizə. Aptechka getkənçə aptechkamızı bu yoqda edə dəş. Məsələn, mən hamdə aptechkamız bor. Hop, aptechka bu yerdə 2-də getsə kerak məncə. 2-də bundan alarız. Keyin 1-də bundan alarız. Yəni 2-də alarız. Keyin bundan 2-də alarız. Bəli, yəni məsəl suruğu ötüb qoyandan oldu. Azizə suruğu normalligisini alarız. Tək 1-dən 4-də alarız. Bu oldu, yetədi. Hop, aptechkani oldu. Hop, bular quryaptimi? Da, mana anaqa bo'rni terilarini qurishga qo'yib qo'yamiz. Keyin bu terilardan bemalol anaqa qilsak bo'ladi, kiyim yasasak bo'ladi. Hop, bo'ldi, ketdi bo'lmasa. Yana nimalarimiz bor bu yerda qani? Mana ovqatlarimiz ham bor ekan. Bitta sugishonka olamiz, bitta kreker olamiz, ikkita sup olamiz, ikki maydalashganlar chipslar olamiz, shokoladlar olamiz. Bo'ldi. Tək, suğumuz təyərmiş. Qoy, mənim uç qoddu. Tək, toq deyiləmdə. Tək, dağlamızı. Böyle. 5 minit, 6 minit. Və tez vaxtı utqızıb. Tək, böyle. Biti boyu böyle olamızı. Və bunun üçün iç oramızı. Hop, məzə. Yəndi. Tək. Boyagi narsalarimiz qatdaydi. Kartani chizoladigan narsalarimiz bo'ladi mana. Bundan bir 10 ta olamiz. Bo'ldi. Obshi 17 ta bor bemalol rasm chizimlar anaqa qolsa bo'ladi. Tak, ma'mulimizni pashti anaqasi qolmabdi. Fanar. Bu 25%. Ma fanar olamiz. Shu benzinimiz menimcha yo'q, uje. Mana ko'rdingizmi? Busti. Tak. Qaruchi benzinimiz yo'q bizani, yoqilg'imiz yo'q. Yoqilg'i topishimiz kerak, hozir bizda problem bo'tgan, yoqilg'i bo'tdi, demaylar. Mana ham fanar ham olamiz, narsasi sluchi. Tay bo'ldi uja. Hammasi bor, qani bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Aptechkamiz bor. Yoqilg'imiz yo'q ekan, chamlanaqa o'tni yoqishgan ekan. Arujamizni mana. Ush bamini qo'yib qo'ysak bo'lar ekan, bitta o'qi bor ekan, hali bitta o'qi, ya'ni naqa yetadi, tak. Bolta, hammasi bor, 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 tak. Anaqadan mana bundan 4 ta olamizni. Keyin bu yerda bitta gazeta, bitta bundan spichka hammasini olamiz, spichkani. 2 ta kitob olamiz. Bo'ldi. Keyin bitta mamdan qo'ya qolinglar mayli. Bo'ldi, ketdi. Bo'ldi, 2 kunlik, taxminan 2 kunlik uje zapasni oldi. Ana endi do'stlar yo'lga chiqamiz. Xo'p. Biz qayerga yurishimiz kerak? Hozir biz misol uchun mana mashinadan chiqib, to'g'ri ayaqqa o'tib ketamiz hozir. Qani, mana ham yoqqa.
Şakas doğru keturamız. Yani işte doğru yukarı keturamız. Oldu. Kolumuz diye arucamızdan oğlamızı. Ketta. Bitti okumuz koyan dostlar. Bitti de onu okumuzu. Sekin yo'lga chiqamiz endi. Ob-havo ham salpal normalni, unaqa suv ham emas. Tak. Bo'ldimi? Uje abetdan o'tdi ob-havo, abetdan o'tgan. Bemalol ayollarni borib o'rgansak bo'ladi endi. Tak. Xo'p, misol uchun, ana u nantli borishimiz kerak-da biz u nantliga. Chunki mana Ahmadni uje bor bo'lgan biz. Bu uyga kirib kırp koruyamızı kırp olup kaldı yapmaksa. Tak. Yaxşı. Gitti. Sekin yolumuzdan devam ettiremiz yedi. Şimdi ben hazır kartanı polni aylanmakçı bende. Şu polni aylanı şu hamyonu bilgenimizden ki koruyanımızdan ki şu başka lakatsiyeki otamızdı. Lakin komentarda da yazıp kaldırıp sizler. Şu ben şu ahirge videoyu etken ben şu bazamızanı, ben şu Angar boyu kurduyla bazamızanı. O şu bazanı, baza kliluğumu, aslında baza kliluğumu diken de. Yo başka joylar top kuruyun, çıralı joylar çıkıp olsa kere. Onda başka kat katı üyleyen çıkıp oladı hala da yetişti. O şu an için dostu. Yani bu bazamızanı, ben şu lokasyamızanı, adını baza koyamızı, leke aslında baza kimimizi. Aslında bazıya, Xudo xohlasa endi keyingi lokatsiyaga borib, boshqa kot-kotli uylarni ko'ramiz, bitta o'zimizga yoqqan chiroyli joyi topib, o'sha yerda lokatsiya qilamiz do'stlar. Lekin bu yerda ham ko'r ostida, bu yerda ham ochiq qolish imkoni bo'lmaydi, chunki mana bitta ribalkachilik qissa bo'ladi. Ya'ni obodo go'sht topa olmay qolsa. Hop, ayiq. Ayiq qopoqsin, ayiq sal uzoqlashamiz. Ayiq yomon degan opoqsin. Atay o'qim ko'proq bo'lganda ayiq bilan olishib ko'rardim. Lekin hozir unaqa sharoitimiz yo'q. Atay butlug'i pustoyga o'xshatdi qanaqadir. Mana mayli borib ko'raylik-chi. Bitta kartani chizib olamiz-da. Ochsamiz ayiq kelib qolmasligi uchun. Ha, shu buni ham yo'q kimiz, mana Ahmadni ochamiz, yoz kartta bilan. Shu mana kelib qoldi mana. Kartani mana shu buni ham tadamiz taxminan. Bo'lsa, keyin yo'limizni davom ettiramiz. Hozircha yaxshi bo'rlar ham yo'q. Bir xil payt bo'rlar vapsh ko'payib ketib qoladi bu yerda bor. Endi bo'rlarni bitta o'q bilan o'ldirsa bo'ladi, lekin do'stlar, agar 2-3 ta bo'ri bo'lib qolsa, lekin vapsh o'qimiz yetmaydi. Hop, anta bo'rni ko'rgan deb olman. Ana bo'rni eslasang, quloqini eslasang deydimi? Eshini yo'qlasang deydimi? Quloqi ko'rinadi deydi-yu. Opoqsini bo'rni yo'qlasang mana o'zi ko'rindi. Uje bo'rlar sekin ovga chiqdi-da endi qorni och bir atishkalani. Tak. Qani mana bu kirib ko'ramiz. Ko'kras eshigi bor ekan buni bemalol yopib qo'ysak bo'ladi. Ha, bu otlarni ko'rganmiz. Chunki qattan bildim, mana bu pusta bo'lib turdi, mana pusta pusta. Mana ma'am yaq chiqib ko'radi. Mana bitta uy bordir, unda yo'qmi-ki mana ham, lekin uy bor. Bu uyga borib ko'rganmiz, chiqib ko'rganmiz, lekin mana hamki chiqib ko'rmaganmiz hali. Hop, sinish ehtimoli bor ekan bu yerda. Qayerda yursa-chi. Singandan keyin tushib ketib qoladi, shu bilan ma'lumcha o'ladi sirasi, momentan o'lsa kerak. O'rnatib bo'ri bizga tarafga qarab yuribdimi? Fakillar o'qqa chiqdi. Xo'p, endichi anaqamizdan olamiz. Menimcha bizga taraf yurib yormas kerak, ta ketdi. Rasm chizib olamiz. Kartamizni mana pasti mana ochdi, u orolchamizdan ochdi. Endi u yog'i yurib bo'lmaydi, u yog' yerni oxiri deyladi-yu, shu bu yog'i bo'ldi shu. Mana bo'rimiz, bo'r pasti mamt yurib topasan, demandan o'g'lilar menga kerak bo'ladi hali. Tak, mana qana qolamiz. Tak, shu do'stlar, shu tepaga chiqdi u mana. Opa, uy bor ekan. Zo'r bo'ldi. Uy bor ekan do'stlar, yaxshi. Uy bo'lgani yaxshi. Mana toshlarni mana chizib qo'yamiz, bo'ldi. Shipovniklarni olamiz. Bu choy damlasa bo'ladimi shipovniklardan bilmayman, lekin qanaqa choy damlashi bu shipovniklardan. Tak, o'tlarni yig'amiz.
Qiyorlar yurtdi. Qiyorlar mayli o'ldirmaymiz, kerak emas hozircha qiyorlar. Tay palkalarni yig'ib olamiz. Tak hozirda uyga kirib ko'ramiz. Uyda nima bor ekan ko'ramiz. Hop. Bu tardonni kitobli jo' og'irlashib qoldi. Napitka. Wonder if the owners are around. Opa, Reviki o'qiy ekan, Psiretta o'qiy ekan. Ana bizning biltig'imizdan o'qimi deb o'ylanman. Bu't ovqat, endi oshxonada ovqatlar bo'ladi, xo'p. Tak, bu'tda nima ekan? Kiyim, jilet, naskili, suv olsak bo'ladi bu'tda. Bo'ldi, suvni olamiz. Bo'ldi hammasini. Tak, bo'ldimi? Tak. Bo'tda o'choq yo'g'i va o'choq yo'q. Minus tarafi, opa, fonar bor ekan. Lekin unaqacha ko'p emas ekan aqasi. Benzinni yoqish uchun. Spichkani olamiz. Bo'lmasa o'tinni tashqarida yoqamiz deb o'tdi yoqolmasa. Chunki sizga hozir misol uchun nimadirlarni isitmoqchi bo'lsak, nimadirlarni pishirmoqchi bo'lsak, bu yerda o'tin yo'q-da, ya'ni pechka ham yo'q ekan-da yoqish uchun. Naski qanaqa ekan? Qani kachasini ko'ramiz naski kiyimizni. Tak. Yo'q, pas. Yo'q, pas ekan, kachasi. Bu ham krossovka bo'lmagan. Tak. Pirjatka sal pal yaxshi ekan-u, lekin vlajnost yaxshi ushlamas ekan. Mayli, tashlab yuboramiz, kerak emas. Xo'p, mana bilan ko'rib chiqamiz. Hammasini ko'rib chiqamiz, bitta-bitta. Tak. Mamtlardan lekin kiyimlar chiqishi mumkin, yaxshi-yaxshi kiyimlar. Juda сразу ana talsovka chiqdi. Tak. Naski yana. Ham shkopda nima bor ekan? Bint, o. Aptechka ekan bu, mana aptechkada-da. Dori portlab chiqadi, yaxshi. Xo'p, endi kravat bo't, qarang. Nima ham bor sana? Hech narsa yo'q. Qanday shkopdan zo'rda kiyim ber, ana kurtkalardanmi? Nima bu? Bu ham yaxshi starmi, qani ko'raylik-chi. Sarpal star ekan. O, bo'l, mana shuni kiyib olamiz. O, ninja bo'ldi, короче. Buni chada remont qilsak bo'ladi, tikan. Tikan kerak edi otda. Bizda tikan bor edi, tikan olmaganmiz ham. Unda mamtdan olamiz tikanni, davay. Mana tikan. Bo'ldi, tikanni oldida сразу remont qilib qo'yamiz. Bu вообще zo'r ekan lekin. Bizda nabordlash etdi, lab pachinka. Voy, nabordlash etdi yana olmamiz ayu. Mayli, uje bazaga borib qaytganimizdan keyin qo'larmiz. Lekin yaxshi star ekan bu yer. Jamesim yapdi odam, lekin zo'r ekan. Ha, bu yerda bo'mbo'sh ekan. Tak. Bo'mbo'sh. Bo'ldi, botlarni ko'rdim hammasini. Davay. Mablarni olib qolaylik, tikan qolamiz. Bo'ldi. Tikan qoldik. Endi xladilikni ko'ramiz. Someone stash. Alenina naqasi kiyikki go'shi bor ekan, mana buni olib qo'ylik mayli. Lekin yomon og'irlashib ketdi hozir anaqa yukimiz. Bular hozir hammasini anaqa olib boramiz, bazamizga olib boramiz. Bekorga baza qilmadi-yu. Qaytib bazaga olib borishimiz kerak-da bularni. O, ovqatlar. Ovqatlarni ko'p ketirib qo'yurgan yaxshi ba birgan. Hamma ovqatni olgan yaxshi. Endi hozir misol uchun ovqatlarimiz yetarli, zo'r. Lekin ba birgan ovqatlar jubargan tugilgan narsa-da ular. Shuning uchun yig'ib qo'yurgan yaxshi. Tak, shkoplar bo'lmasa something useful in here. Bu napitka. Spichka. Ovqat, o, ikkita ovqat berib tashadi-yu. Tak, bo'ldi, bularni hammasini ko'rdik. Bo'ldimi? Hammasi joydan. Bo'ldi, hammasi pusta. Tak, bular pusta, qani, bu yerda nima bor ekan, qani? Hech narsa yo'q. Tak, bo'ldi. Endi bu yerni tekshiramiz. Bu yer ochildi. Tak, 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 tak. Bo'ldi. Bo'ldi, hamma yer tekshirildi. Mablarni yechib olaylik. Tikan kerak bo'ladi, hali ko'p tikan kerak bo'ladi bizga. Chunki baribir ham kiyimlar eskiradi, yamash kerak bo'ladi, o'shanda tikan kerak bo'ladi. Bizga mana shu mato kerak bo'ladi. Tikan degani endi o'zbekchasiga mato degani, ya'ni. Xo'p, bo'ldi. Mana mamtni ham qolib ketibdi. Bo'ldi, hammasini oldi.
Bo'ldi mi? Hech narsa qolib ketmayaptimi bu yerda? Endi mana kiyimlar bir ikki narsalar qolib ketyapti. Buni kerak emas deb bizga hozir. Bo'ldi, pusti, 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 pusti. Bo'ldi. Sekin bo'lmasa yo'lga chiqamiz yana, qaytamiz. Mana bu yerdan chiqiluvchi. Tak, boy go'sht yolamiz ham unda, tak. Hamini yolamiz. Zo'r to'ydirar ekan deb, lekin qorinni. Endi suv ichamiz. Bo'ldi, qornimizdan butlab oldik. Uje qorong'i endi tushadi. Oh, uje tuman ham tushibdi lekin bori. Tuman bor. Endi bir kun mashta qoldiramiz ammo. Bitta rasm chizib olsak bo'larmi-kan, qani hozir chizib olaylik-chi o'z qattamizni. To'liq ochmadi deb o'tdi lekin. Mana endi ochdi. Vay vay vay, yo yo, qaytdi, qaytdi, qaytdi. Sraz ob-havo o'zgarib ketib qoldi. Bo'pti, o'zimiz o'zi hozir mana shu uyda o'zimizdan jonimizdan saqlaymiz, keyin yo'lga chiqamiz. Hozirchi bo'lmaydi. Bujani kechqurun bo'ldi. Bu yerda kassor ham yo'q bo'lmaydi. Qani kassor yo'qsa bo'larmikan? Yo, yo'q o'z ekan. Tak, bo'ldi, uxlab turdik. Pachti ertalab bo'ldi. Tak, suvimizni ichoramiz sirasi. Bo'ldi. Endi qornimizni ham to'g'iz olamiz sirasi. Mana bu joyni ish boshlayotdi, mashina yuboramiz. Bo'ldi, tak, endi ko'chaga bir amallab chiqib qolsak, hozir qovuq qorong'i. Tak. To'rga ketamiz, mana to'rga ketamiz, bo'ldi. Hozir ko'chaga chiqamiz, endi pachti normal, ob-havo sal sovuq, lekin qor yog'otgani uchun hozircha mana qilamiz. Qaranglar, mana mamtamizmi hozir. Sekin mamlaqa bo'ylab boramiz, mana Amitlarga borib ko'ramiz. Amitlarda qani yo'l bormi yo boshqa lokatsiyaga o'tib ketishlikmi ko'ramiz. Lekin mana uy ham bor, esichoy, noboda hech narsa topa olmasak ham uyda ham vijvat qilsak bo'ladi. Hozir o'sha ketdi, mana shaqasi ketib turamiz endi. Yo'l adashtirib qo'ymaylik. Bo'ldi, ketdi. Sekin akkuratni tushoramiz pastga. Mamlaqa akkuratni tushib olish kerak. Bizdachi mana ham qaranglar, amtachi bizda bunaqa zo'r mana qotdi botinka bordi, ham ko'rasizlar. Uncha-munchaga sirpantira olmaydi. Uje mana bunaqa joylardan bemalol pastga tushib ketsak bo'ladi. Lekin tuflida, krossovkada bo'lsa, tushib sirpanib, oyog'imizdan qaltira olsa yo, qo'limizdan qaltira olishimiz mumkin. O'shanisi bor do'stlar. O'shaning uchun ham bu o'yinni o'ynayotganlar bo'lsa, o'sha narsasiga ham e'tibor berib qo'yinglar. Tak. Qushlar qayerdadir uchib ketishyapti. Ana o'n atlida anaqa ribalka uyi ko'rinyapti, butga ko'rinyapti uni. Birinchi vijivani ham sanay esingizda bo'lsa, mana shu kartada boshlagan, u naryodan boshladi, uychalarda. O'sha boyga aytayotgan mana uy bor edi, mana mana uchta uy turibdi, o'sha uydan boshlaganmiz, vijivani ham sanay. Hoppa. Uju qortindi. Bo'ldi, zo'r. Sekin yo'limizni davom ettiramiz do'stlar. O'natdi. Nimadirlar ko'rib, most ko'rinyapti ko'zimga, most ko'rinyapti. Menimcha u naraq ketdi, uj bo'ldi. Boshqa keyingi lokatsiyaga o'tib ketsa kerak, u menimcha bilmadim. Ko'ramiz endi. O'natdi, uylarimiz ham bor. Nasak suluvchi agar hech narsa topa olmasak, mana mantiqli, uj bo'ldi. U yog'iga voy. Tushib ketib qoldi. Opozi qo'rqib ketdi, o'ldimi deb o'yladim bor. O'lmamiz hali, tirimiz. Lekin suv qotganmiz. Nima tushdi? Ha, o. Stomni sirli tuzatsak bo'larmi-kan, oq qo'yilichi? Kamon o'qi. O'tdi nima balo, kim yashagan bu? Jumavoy yashagan bu yerda. U odam yomon qo'rqib ketdi, o'ldimmi deb o'ylanman bor. Qarajnakki bo'ldi, quladi deb o'yladim. Jon ko'z oldimdan vijvanel o'tib ketib qoldi bor-u, eshmadikani. Uh, yaxshi, hozir ism olamiz endi. Azizcha do'stlar, planlar o'zgardi endi. Planlar o'zgardi. Bemalol atlan aylana olmaymiz.
gaplarla o'zgardi. Hozir eshmat ekani tishimiz kerak endi, do'stlar. Tishimiz kerak. Hoppa, anta bo'ri yuribdi uje. Bo'ri ham o'tmaysan deyapti. Tak, eshilgan ekan, yaxshi. Hoppa. Nimalar topdi bizga? Vay, o'q ekan, o'q. O'qidim men. O'zi anaqa pistolet yo'q ekan. Tak. Hech narsa yo'q, krючок. Tikka. Tak. Google olamiz deb bo'ldi, sekin qaytdi. U rasm tuzamiz, ha. Ha, bo'tdi, yana ko'proq ochdi mana do'stlar. Sekin eshikni olib qo'yamiz. Hop, ketdi endi, sekani uyga boramiz endi. Va og'irlashib qopti. Hozir ju orqa qaytmasak bo'lmaydi ju, ham uy kirib isinmasak bo'lmaydi do'stlar. Ju keyingi endi barcha keyingi videomizni barcha endi o'shatlar aylansak kerak hozir. Chunki hozir endi mana bu yoqqa borib endi isinishimiz kerak, eshma degan endi asrashimiz kerak hozir, vabshe bo'lmaydi hozir asramasak. Hozir agar hech narsa qilmaydi deb boradigan bo'lsak, birinchidan atdi bo'ri turibdi. Endi bitta o'qimiz bor, bo'rini o'ldirsak bo'ladi, bir amallab boshiga otsa agar. Boshiga otolmasak qiynalib qolamiz. İkincidan do'stlar. Ju sovuq otgan, ju tez joni ketishi boshida, eshmat ekani joni ketgandan keyin ju borib kel, u odam bu borib keladi. Shu bilan o'ladi. Muzlab bo'ladi, muzlab. Muzlab bo'lish bu yomon vabshe, silish kerak yomon narsa. Shuning uchun hozir biz mana bu endi uyimizga kiramiz-da, ju birinchi boshlagan vijvaniyamizdan birinchi boshlagan uyimizga kirib, o'sha yerda do'stlar, eshmat ekani saqlaymiz. Sintiramiz, isinish. Bitta uxlab tursa yomon isim oladi ekan. Bundachi kastur yoqibdi, choy damlaymiz ama, nima deysizlar do'stlar? Choy damlab yuborish kerak bo'lmasa. Bu yerda anaqalar yo'q do'stlar, menimcha pechkalar yo'qda, o'shaning uchun bitta kastur qilamiz mana shu yerda, kastorda o'shanaqa qilamiz, choy damlaymiz, isim olamiz. Kechga kirib bitta yotsa vashcha maza bo'ladi, ju zo'r o'ziki oladi ancha muncha eshmat aka. Shunaqa qila qolamiz. Tak, bo'lmasa-chi, mana nima qilamiz hozir, tak. Kastor yoqamiz, tak. Kastorchi, mana bu yoqib bo'ladim. Yo, bu yoq bo'lmaydi. Tak, bo'ldi. Sraz yoqamiz. Tak, bo'ldi. Turned out pretty well. Tuna. Pol 2 soatga, tak. Endi gatovit qilamiz. Bitta sho'rva damlaymiz. Achchiqqina sho'rva damlaymiz, sraz. Vay vay vay. Keyin ketidan suv damlaymiz. O'zi olganmizmi? Mana choyimiz bor, choyimiz bor ekan. Suvimizcha suv bor. Suvimiz ham bor. Tayyorgarlik vaqt o'tkazdiramiz. Voy, yomon charchab qoldi, eshmat ekan. Bo'ldi, bu pishdimi? Pishdi, da sraz ichib yuboramiz. Me choy yo'q bu damlashga. Ha, bo'ldi, kofe damlasa ham bo'lar ekan, opoqsin. Yo, kofe emas, choy damlaymiz. Bo'ldi, 13 minutda tayyor bo'lar ekan. Bu shu bo'ldi, bitta issiq choy ichorsak, menimcha qo'shilmasi kerak anaqaga. Yo, qo'shilmasi ekan. Xo'p, 10 minutda tayyor bo'lar ekan, buni olamiz endi. Tak, 10 minutda kutamiz endi, kutamiz. 30 soat suv ichib tez-tez. Bo'ldi, tayyor bo'ldi. Sraza ichamiz choyimizdan ham. Vabshe zo'r isindi. Bo'ldi ana. Nayin olamiz. 1 soat. Bo'ldi, vabshe zo'r isim oldi. Endi sekin kirib mamdi shikarda joy bo'lsa joyda, vabshe mazza qilib yotish kerak, bo'ldi ana. Mana chiqay to'xtaylar mana. Hozir ahvol vabshe chatoq mana. Suv уже namlangan, vabshe namlangan. Tak, mana bitta chiqaramiz. Tak, bitta 1 soat uxlab ko'rilguchi, qani o'zi kelarmi ekan anaqa qilib, namlanishlarichi pasyarmi ekan. Tak. Qani namlanishda yo'q, pasaymayapti lekin. Kechib qo'yish kerak edi, menimcha.
Geçip kok koyuş kere yerge. O şen de serpel nermenlik bilada. Bak kısa içim sorduğumda geçip. Tek buna. Proceed kısa da. Nam. Hemen. Hemen hemen kok koyuşu kem yerken de. Bunu hiç yok. İşleş kere işleş tek. Bakıramız ya. Proceed koramız bu arada. Tak mayli bu mesela çok hozir biramanlab mana shu xulimizni keyin xudo xolisi keyingi videoda o'sha vishvaniyamizni o'sha bazaga qaytib boramiz bazada o'sha polni mana kiyimlarimiz ana nam kiyimlarimiz ana polni quritamiz qo'yib qo'yamiz polni pechkani gashi polni maksimal yoqib qo'yamiz pechkani hamda isitamiz mana shu ishmat ekani hozir ahvol sarpal mashaq bo'lib qolgani uchun priključeniya yozib tushib qolganimiz uchun bazaga qaytishga to'g'ri kelyapti do'stlar o'shaning uchun bazaga qaytamiz do'stlar xudo xolisi agar mana shunaqa videolarni davomini tezroq ko'ramiz albatta like bilan bizani qo'llab quvvatlar lekin qanaqadir fikringlar qanaqa taklifinglar bo'lsa bemalol videoni kommentariyaga yozib qoldirish esinglardan chiqmasin o'zlari kanalda yangi bo'lganlar albatta obuna bo'lib qo'yinglar yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar mana shunaqa yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz do'stlarim sizlar bilan har doimgidek detxasam bo'ldi xudo xohlasa keyingi videoda ko'rishguncha o'zinglarni ehtiyot qilinglar sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi videolarimizda ko'rishguncha